Huquqiy demokratik davlat va adolatli fuqarolik jamiyati qurish jarayonida birinchi navbatda yagona davlat huquqiy siyosatini, jumladan huquq ijodkorligi faoliyatini sifatli tashkil etish, izchil va bir xil huquqni qo'llash amaliyotini shakllantirish, inson huquq va erkinliklarining samarali himoya qilinishini ta'minlash, shuningdek, aholining huquqiy madaniyatini oshirishning yaxlit tizimini joriy etish yo'li bilan amalga oshirishni ko'zlovchi adliya organlari va muassasalari muhim rol o'ynashi hech kimga sir emas. So'nggi yillarda o'tkazilgan tahlil natijalari shuni ko'rsatmoqda. Hududiy adliya organlari tomonidan joylarda O'zbekiston Respublikasi qonunlari, O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmonlari, hukumat qarorlari ijrosini ta'minlash, qonunchilik ijodkorligi va huquqni qo'llash sohasida yagona davlat siyosatini amalga oshirilishini ta'minlash, jamiyatda huquqiy ong, huquqiy madaniyatni oshirishga va qonunchilikni mustahkamlashga yo'naltirilgan huquqiy targ'ibot bo'yicha davlat organlari faoliyatini hamda inson huquq va erkinliklarini himoya qilishni ta'minlashga yo'naltirilgan samarali mexanizmlardan foydalanish. Bu sohadagi ishlarni doimiy tahlil qilish tizimi yo'lga qo'yilib, bir qator ishlar amalga oshirilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Xususan, Olo tuman adliya bo'limining mazkur sohadagi faoliyatiga nazar soladigan bo'lsak, murojaatlarni ko'rib chiqish natijalari bo'yicha bo'lim tomonidan 2019-yil davomida 327 ta murojaat kelib tushgan bo'lib, mazkur murojaatlarning 325 tasi hal etilgan va bu hal etilgan murojaatlarning 314 tasi, ya'ni 96% qanoatlantirilgan. Olo tuman adliya bo'limiga murojaat qilgan aksariyat fuqarolar ularning murojaati ijobiy hal etilganligi bois ularning mamnunligini yuz va so'z ifodasidan bilib olishimiz ham mumkin. 2018-yilda shu otryad rahbari lavozimiga tayinlandim va fermerlarga yaqindan yordam berdim. Prezidentimiz tomonidan chiqargan qaror asosida 80 tonnadan oshgan har bir paxta uchun har bir tonnaga 50 ming so'mdan beriladigan pul mablag'larimizni ayrim sabablarga ko'ra ola olmaganligimiz sababli fermerlar uyushmasiga, adliya bo'limiga murojaat qildik. Va shu murojaatimiz tufayli ularning yordam bilan menga o'xshagan bir nechta otryad rahbarlari olmagan edi, shular yordam bilan oldik. Olot tumanidagi Olot tuz xususiy korxonasi rahbari Bahodir Choriyev 2000-yildan buyon aholiga maishiy xizmat ko'rsatish bo'yicha faoliyat ko'rsatib kelyapman. 2019-yil iyul oyida tuman bandiga ko'maklashish markazi tomonidan noqonuniy jarimaga tortilganim tufayli tuman adliya bo'limiga murojaat qilgan edim. Murojaatimni ko'rib chiqib, menga amaliy yordam berdilar. Tumanimizda ham hozirgi kunda, bugungi kunda tadbirkorlik qabulxonalari muvaffaqiyatli o'z faoliyatini amalga oshiryapti. Shu yuzaga kelayotgan muammolarni aniqlash, bartaraf qilishda tumanimizdagi davlat idoralari bilan samarali hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Xususan, tumanimiz adliya bo'limi bilan ham Olot tumanidagi bosh vazir qabulxonasi o'rtasida samarali hamkorlik mavjud. Tadbirkorlardan bo'layotgan murojaatlar tuman adliya bo'limiga yo'naltirilgan 15 dan ortiq murojaatlarimiz bor. Tuman adliya bo'limi mutasaddilari sa'y-harakatlari bilan 15 dan ortiq tuman adliya bo'limiga yo'naltirilgan murojaatlar joyida ijobiy samarali hal qilingan. Bugungi kunda ham ko'plab mana shu tuman adliya bo'limi bilan hamkorlikda joylarda tadbirkorlar o'rtasida sayyor uchrashuvlar o'tkazilyapti. Mana yaqinda yurtimizda soliq qonunchiligi, yangi soliq kodeksi qabul qilindi. Shu soliq qonunchiligini, soliq kodeksini ham tadbirkorlarga tushuntirishda joylarga chiqib uchrashuvlar o'tkazib, uni mazmun mohiyati keng ommaga yetkazilmoqda. Bundan tashqari 11 ta murojaat yuzasidan huquqiy tushuntirish berilgan. 2 ta murojaat tegishliligiga ko'ra boshqa idora va tashkilotlarga yuborilgan. Kelib tushgan murojaatlarni tasni ko'rib chiqishda mutaxassislar jalb qilingan, 265 tasi joyida ko'rib chiqilgan. Bo'lim tomonidan joylarda o'tkazilgan o'rganishlar va qo'llanilgan ta'sir choralari bo'yicha Olot tuman adliya bo'limi tomonidan inson huquqlarini himoya qilish, ijtimoiy-iqtisodiy sohada huquqni qo'llash amaliyoti hamda yuridik xizmatlar qonun hujjatlariga rioya qilinishini yaxshilash maqsadida belgilangan ish rejaga asosan doimiy ravishda joylarda o'rganishlar o'tkazilib kelmoqda. Xususan 2019-yil davomida joylarda o'tkazilgan o'rganishlar davomida jami 10522 qonun buzilish holatlari aniqlanib, aniqlangan qonun buzilishlarini bartaraf etish yuzasidan jami 93 ta taqdimnoma, ma'muriy javobgarlikka tortish yuzasidan 15 ta taklif va 204 ta ogohnoma kiritilgan. Kiritilgan ta'sir choralari ijrosi yuzasidan 36 nafar xodim intizomiy javobgarlikka, 15 nafar mansabdor shaxs esa ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Bo'lim tomonidan sudlarga kiritilgan da'vo arizalari bo'yicha Olot tuman adliya bo'limi tomonidan 2019-yil davomida fuqarolar manfaatini ko'zlab, ularning buzilgan qonuniy huquq va manfaatlarini tiklash, moddiy va ma'naviy zararlarni undirish to'g'risida sudlarga jami 200,365,775 so'mlik 34 ta da'vo arizalari kiritilgan. Kiritilgan da'vo arizalarining 190,365,775 so'mlik 31 tasi sudlar tomonidan qanoatlantirilgan.
2009 yildan boshlab tadbirkorlik bilan shug'ullanish uchun Doston Transfers MCH firmani ochganman. Asosiy ki eng vaqtlarda tadbirkorlikda qiynalib qolganim sababi 2018 yil may oyidan boshlab Olot tumanining o'tkazib qidir idorasida mana shu avtobusimni ijaraga berib, shartnoma asosida ishlab keldi, lekin ish haqlarimni olmasdan mana bu 2020 yilga qadar borman, mana shu tashkilotlarim qolmasdan keyingi paytda mana Bosh vazir hududida tashkil qilingan tadbirkorlar palatasiga murojaat qildim. Mana shu murojaatim inobatga olinib, mana adliya bo'limiga mening arizam kiritilgan ekan. Mana hozirgi paytda shu ola olmagan ish haqlarim, ya'ni 2018-2019 yillardagi qariyb 86 million oladar pulimdan mana shu tashkil olishga yordamlashishga ishonch hosil qilyapman. Olot tuman adliya bo'limi hamkor tashkilotlar bilan birgalikda joylarda aholi hamda davlat organlari va tashkilotlarining xodimlari uchun konstitutsiya va qonun ustuvorligini ta'minlash bosh maqsadimiz. Korrupsiya jamiyat kushandasi, xotin-qizlarga tazyiq va zo'ravonlikka qarshimiz mavzularida, shuningdek, yangi tahrirdagi soliq kodeksining mazmun-mohiyatiga bag'ishlab targ'ibot ishlarini olib bormoqda. Qorako'l tumanlari iqtisodiy sudi Olot tuman adliya bo'limi bilan hamkorlikda bugun tadbirkorlik subyektlari, ularda faoliyat ko'rsatayotgan huquqshunoslar ishtirokida O'zbekiston Respublikasining yangi tahrirda qabul qilingan Soliq kodeksi hamda davlat boji to'g'risidagi qonunlarning mazmun-mohiyatini targ'ib qilish maqsadida seminar mashg'uloti tashkil qildik. Ushbu seminar mashg'ulotida ishtirok etgan huquqshunoslar, shuningdek, hisobchilarga, demak, Soliq kodeksining yangi tahrirda qabul qilingan Soliq kodeksidagi asosiy o'zgartirishlar, asosiy qo'shimchalar, shuningdek, asosiy yangiliklar bo'yicha keng tushuntirishlar berdik. Shuningdek, soliq ma'murchiligida yuzaga kelgan, shuningdek, soliq ma'murchiligi yuzasidan ham zarur tushuntirishlar berdik. Bundan tashqari, ishtirokchilarga, demak, sudlarda davlat boji undirishining xususiyatlari haqida ham keng tushuncha berdik. O'ylaymanki, bugungi o'tkazilgan seminar mashg'ulotimiz o'z oldiga qo'ygan maqsadiga erishdi. Bunaqa tadbirlarni bundan-da keyin hamkorlikda o'tkazib olishga kelishib olindi. Zero jamiyatda huquqiy ong va huquqiy madaniyatni yuksaltirib borish qonun ustuvorligini ta'minlash va qonuniylikni mustahkamlashning eng muhim shartlaridan biri hisoblanadi. Mazkur targ'ibot tadbirlari o'tkazishdan asosiy maqsad yoshlarning huquqiy tarbiyasiga salbiy ta'sir ko'rsatuvchi omillarga nisbatan huquqiy immunitetni shakllantirish, har bir shaxsda qonunlarga va odob-axloq qoidalarga hurmat, milliy qadriyatlarga sadoqat, huquqbuzarliklarga nisbatan murosasizlik hissini uyg'otishdir. Shuningdek, kun oxirida tuman adliya bo'limi xodimlari O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligining tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash va ularning faoliyatida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan muammolarni hal etishga va huquqiy ko'mak berishga qaratilgan Adliya tadbirkorga do'st loyihasi asosida manzilli huquqiy targ'ibot tadbirlari bilan bir paytda tadbirkorlarning muammolarini o'rganib chiqish va hal etish maqsadida joylarda tadbirkorlar bilan ham uchrashuvlar o'tkazdi. Darvoqe, bugun yurtimizda tadbirkor bo'lish ishtiyoqidagi odamlar uchun barcha imkoniyatlar eshigi keng ochilgan, qulay ishbilarmonlik muhiti yaratilgan va tadbirkorlik subyektlari uchun zarur huquqiy kafolatlar belgilangan zamonda fuqarolardan faqatgina ushbu kafolatlarni bilish, o'rganish va ulardan samarali foydalanish talab etiladi. Bu borada joylardagi adliya bo'limlari